Ko'ringlar, o'ta стойка lari ham o'ta toza ekan, gap yo'q lekin. Qo'y o'zim ham chiqib qolsam, ko'ringlar. Ya, quloqlar. Obunachilar, keyingi partiyamiz o'ta noyoblaridan chiqadi dedimu, Tyanshanni o'ta yirigidan kelgan. Uni qarang, quloqni. Quloq 20 плюс ekan, obunachilar. Uni qarang. Zo'rlardan keldi. Bolalar hammasiniki qo'chqor ekan. Akalar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Ha. Men bular boru ikkalasini 12,5 million qilib beraman. Ikkalasi 12,5 millionga ketaveradi. Samarqandgacha доставка si ichida qilib beraman. Bo'ldi, aka, lavaza 12,5 Telefon million. qilishsin, просто. Aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa, yana kelibdi, akalar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'ring, bundan ham zo'rlari chiqadi. Maza qilib boqishadi akalar. bularni. Aka, narxi qancha bo'ladi? Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, qo'y, chorva, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan video обзор imizni boshladik. Xudo xohlasa, qo'y eng zo'rlaridan, dahshatlardan chiqaramiz. Ekezak qo'ydan ham ikkita, yakka ona bolalilar, naqd bo'g'ozlaridan, Tyanshan linaligidan, qulog'i 20 плюс. Xudo xohlasa, gigantlardan ham kelib qo'yganmiz. To'g'ri qo'zilar удар lari bor. Videoni oxirigacha ko'rib, shu kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar, akalar. Xudo xohlasa, eng zo'rlaridan chiqarishda harakat qilaveramiz. Xudo xohlasa, mana qo'ylarimizni Rahmatjon akam tanishtirib o'tadilar. Rahmatjon aka, qanaqalardan bor? Ha, rahmat, yaxshimisiz? Ha, qo'ylar удар lardan olib keldik. Puli arzondan olib keldik Hosh akalarimizga. Ha, qancha qancha avvaldan chiqadi? Qo'ylar bor, 2,5 milliondan chiqarib beramiz. Puli 2,5 arzon. milliondan ham chiqadi. Ha. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rishsin. Ma'lumot video qilib beramiz, xudo xohlasa. Qo'ylar o'ta удар lar kelgan. Tonnal olib ketadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, gap yo'q, aka, xudo xohlasa. Qo'ylar bir boshdan. Bo'g'oz variantida. Xudo xohlasa, bir boshdan ko'rsatib boraveramiz, akalar, qo'ylar. Xudo xohlasa, birinchi partiyamizga yana gigant katta sovliqlar chiqibdi. Xudo xohlasa, mana hammasi zo'r ekan qo'ylar, jonivorlar. Mana maza qilib boqadigan ekan. Mana jonivorlar. Telefonga sig'mayapti, haqiqiy. Xudo xohlasa, yoshi qanaqa bo'ladi, aka, endi? Nurullo, yoshi 4 tishdan bular hammasi. Endi 4 tishga o'tdi. Hammasi 4 tishdanga o'tibdi-ya. Ha, endi o'tdi. Xudo xohlasa, mana hammasi zo'r ekan, akalar. Mana ajoyibidan. Bir yoshini ham ko'rsatib tashlab ko'rsinchi. Mana, akalar. Yaxshilab e'tibor beringlar, xudo xohlasa. Videoga tas chiqamiz, narxini aytamiz, qo'ylar tanishtiramiz, tamom, o'tib ketaveramiz, akalar. Bir 4 partiya, 5 partiya chiqaramiz, xudo xohlasa. Oxirigacha ko'ringlar. Aka, buni bo'yi qanaqa hammasini? Bular bo'yi, Nurullo, 90 плюс минус. 90 плюс imizga beraverasiz. Beraveramiz. Oldi 90, 85 плюс ga olishsin, 87, 88 xotirjam chiqaradigan qo'ylar. Lekin класс i ham o'ta zo'r ekan qo'ylar. Bo'g'oz hammasi. Hammasi bo'g'oz uchalasi. Uchalasi ham naq bo'g'oz ekan. Mana, akalar. Xudo xohlasa, qo'y ajoyiblar ekan. Narxi qancha? Tas bitta ayting, tamom. Boshqalar 10 milliondan qo'yapti-da. Biz 10 milliondan pastda qo'yib beramiz. Boshqalarni qo'ying, o'zingiz narxingizni ayting, aka. Bular 9 milliondan beramiz, 10 milliondan demaylik. 9 milliondan uchtasi bir joyga ketaveradi. Ha, telefon qilishsin, mana shu vodiyga доставка ni o'tib ham beramiz. Kami bormi, yo'qmi, aka? Kamini o'tib, tas o'ting. Nurullo, oxiri bo'ladimi? 8,5 dan qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. 8,5 milliondan uchtasi bir joyga ketaveradi. Tanlab olishga nima deysiz, aka? Tanlab olishga o'sha 9 million bo'ladi. Tanlab olishga 9 milliondan xohlaganlarni ushlab olishadi. Tanlab olishaveradi xohlaganlarni. Gap yo'q, aka, xudo xohlasa. 8,5 dan beramiz. Доставка ni qilib beramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, aloqaga chiqishadi, aka, qolgan ma'lumotlar telefonda yetkazaveradi. Qo'ylarni o'lchab, quloqlarni o'lchab beraveramiz telefonda. Bo'ldi, aka. Keyingi partiyalarga o'tamiz, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga kashtangni eng zo'r simjullar chiqadi. Akalar, mana keyingi partiyamizga 2 dona ekan. Ikkalasi ham sovliq, aka. Ikkalasi ham sog'lom. Juni o'zi to'kiladigan variantidan. Juni o'zi to'kiladigan variantdan, akalar. Shunaqa ham yosh, 4 tish endi. Yosh 4. Shunaqasidan ham juda ko'p obunachilarim so'rashayotganda, aka. Mana talablarga binoan Maza aka, qilib xudo boqishadi xohlasa. bularni. Mana qo'ylarni qarang. Hammasi o'sha разрез lar zo'r kelgan. Xudo xohlasa, qo'y gavdasi ham удар ekan qo'ylar. Asha qilib yursinchi, yurishini ko'raylikchi. Jonivor mana. Mana, akalar, o'ta gigant ekan qo'y. Jonivorlar mana. Maza qilib olib boqib qoladigan qo'ylar ekan. Bo'g'ozlar bular ham, aka, xudo xohlasa. Bo'g'oz, Nurullo. Bo'ldi, gap yo'q, aka, xudo xohlasa. Qo'ylarga gap yo'q, haqiqiy. Bo'ylari qanaqa endi buni, aka? Bo'g'oz, Nurullo, buni kashtani Ha, 85. 85 плюс bunisi. 85 ga beramiz. Narigisi 90. Narigisi 90. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa, qo'ylaringiz zo'r ekan, gap yo'q. Narxini arzonroq qo'ysangiz bo'ldi, aka. Ular narxi bomba bo'ladi. Qancha narx? Bo'lishini ayting, aka. Bo'lishimi 19 millionga beramiz. 19 millionga ikkalasi ketaveradi ya. 19 million bo'lsa qanchadan bo'ladi donalabga? Anladikmi? Bittasi katta, bittasi kichikroq ekan. Bak Nurullah 18 million qilib berishsin. Siz obunachilarimiz. 18 million 9 milliondan juda baland aytyapsiz. Yengilroq ayting sal. Narx bo'g'ozda endi yaxshi narsalar. Bunaqa narsani o'zi arzon berib qo'ymaydi. Hech qayda hech kim arzon berib qo'ymaydi o'zi. Asli lekin siz arzonroq olasiz baribir Nurullah savdogar. kanalimiz Yangita mana bomba bo'ladi. Narxi to'yda qilmasa ham mayli. Ha. 17 millionga beramiz, mayda chudasi yo'q. 17 million ikkalasi bir joyga ketaveradi. Bir joyga ketaveradi. 17 millionga. Gap yo'q aka. Xudo xohlasa telefon Kanalimiz qilishadi. yangita, просто o'sha yangilik uchun arzon chiqaryapmiz Nurullah. Boshqalar buni 1000 dollardan ham qo'yyapti vallahi. Bo'l. 17 millionga akalar aloqaga chiqasizlar, yana kamini qilib beradilar xudo xohlasa. Доставка ni qilib beramiz shu. Доставка si tekin ha. Ha, доставка si Toshkentgacha tekin. Bo'ldi, gap yo'q. 17 million yana o'tib bering aka, ozgina o'tib bering. Yaxshi o'tib berdim Nurullah. Bitta bomba qiling bo'ldi aka, xudo xohlasa. Videoni ham tugatamiz. Bo'pti, Samarqandgacha доставка ni o'tib beramiz mayli. Bo'ldi. Samarqandgacha telefon qilishaveradi 17 millionga. Telefon qilsa yana kami bormi? Endi gaplashamiz ha telefonda Nurullah. Bo'ldi. Akalar telefon qilaveringlar, aytgan narxga hech kim sotmaydi, kamini qilib beradi. Xudo xohlasa telefon qilib aloqa chiqaveringlar. Obunachilar, keyingi partiyamizga egizak noyoblaridan xudo xohlasa hammasi chiqadi. Mana qo'ylar qaranglar. O'ta ham zo'r ekan akalar qo'ylar. Mana. Hammasi. Aka, buni soni nechta o'zi? Buni soni Nurullah 6 ta. Soni 6 ta ya. Ha. Mana qo'ylar qaranglar. Mana yelinlar to'lib yotibdi ikkalasiniki ham. Mana jonivorlar. Qo'yni ham arzon qilib beramiz. Bolalarini qaranglar, bolalarini. Bolalar nima aka bular? Ko'tarasi ham qo'chqor Nurullah. Hammasi qo'chqor. Ha. Mana akalar, xudo xohlasa hammasi qo'chqor ekan bolalar. Mana inasini yelin to'lib yotibdi akalar. Mana. Bolalar zo'r ekan akalar, hammasi zo'r. Qiziqqanlar aloqa chiqaveringlar. Tiniqlaridan kelibdi, narxi ham arzon qo'yib beraman deyaptilar, xudo xohlasa. Mana. Narx qancha? Ya biz xo'ra. Yoshi qanaqa aka bular? Bular yosh Nurullah 6 tish, 4 tish. 6 tishdan. Ha. 6 tishdan ikkalasi ham. Ha. Ikki, uchinchi bola ha. Bo'ldi, uchinchi bolalar ekan akalar. Xudo xohlasa doim egiz tug'ib, xudo xohlasa xursand qilib yuraveradi hammasi mana. Onasini emib yotibdi. Yerda ana mana yerga. Zo'r ekan aka, haqiqiy. Jonivorlar. Mana menda. Mana jonivorlar. Bo'yi ham novchaga, inalarini bo'yi 80 plusga chiqaveradi xotirjam. Ha, xotirjam chiqaveradi. Xotirjam Telefon 80. qilsa o'lchab beramiz aka. Mana aka, yelinni qarang, to'lib yotibdi. Zo'r ekan akalar, haqiqiy. Mana ajoyiblardan kelibdi bu safar. Aka buni cho'zib o'tiradigan keragi yo'q aka. Narxi qancha bo'ladi? Nurullah, umuman Ha, narxi bomba bo'ladi. qancha narxi? 23 millionga доставка sini qilib beramiz. Bo'ldi, 23 millionga доставка si bilan 6 ta qo'ydi mana shu yerda. qaygacha доставка? Доставка Samarqandgacha. 6 ta qo'ydi 23 millionga berasiz. Ha, Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. 4 ta qo'chqor, 2 ta sog'liq bo'ladi shunda. Bo'ldi, gap yo'q aka, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Mana 23 millionga доставка si bilan birga Samarqandgacha ketaverar ekan. Akalar telefon qilaveringlar. Qayda bo'lsa 12, 12,5, 13 qo'yishyapti. Eng arzon qo'ygan 12 qo'yyapti akalar. Xudo xohlasa narx arzon bo'ldi. Aloqaga chiqaveringlar. Keyingi partiyalarga o'tamiz akalar. Yakka ona bolalaringizga. Akalar yakka ona bolaligimizdan ham yetib ketdi akalar, xudo xohlasa mana. Bo'g'oz qo'ydi narxida Nurullah bular. Bo'g'oz qo'y narxida yakka ona bola. Qo'ydi qarang sifatini. Mana sifati ham udor ekan akalar qo'ydi. Xudo xohlasa mana. Go'zal. Yoshlari qanaqa aka bular? Ular yosh Nurullah mana kishi. Ikki tish. Birinchi bolasi. Ha. Buniki ham birinchi bola. Buniki ham birinchi bola. Mana akalar uzunligiga e'tibor beringlar qo'ydi. O'ta ham zo'r. Bo'g'ozni ham 6 million, 6 million 200 sotdik o'zimiz ham. Xudo xohlasa mana akalar narxini arzonroq qilib beraman deyaptilar. Ilojini boricha Arzon qo'yib obunachilarimizga. beramiz Nurullah kanal yurib ketguncha. Xudo Bo'ldi. xohlasa. Bo'ldi akalar. Xudo xohlasa. O'ylab qaranglar, gazi ham kuchli ekan. Orqalari ham chiroyli. Onalar, bolalari ham udar ekan. Mana. Dumbalar tikka osilgan, allaqayda qo'ymas akalar. Xudo xohlasa yaxshi, arzonroq olib kelishyapti, arzonroq qo'yishyapti akalar. Mana aloqa chiqaring, bolalarni qaranglar, bolalar sog'liqchi ikkalasi ham. Aka narxi qancha buni? Nurullah, buni boshqalar baru 7 million, 7,5 million qo'yapti-da. Ha. Bo'ldi aka, laviz-a, 12,5 Telefon million. qilishsin, Просто Aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa yana xayrini qilib o'tib xayriya berasiz. qilib beraverman aka. Bo'ldi, gap yo'q aka, ana. Xayriga o'tib berar ekanlar yana. Akalar, aloqaga chiqaveringlar, xudo xohlasa bundan ham yaxshilari hali oldinda. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Akalar, to'xli qo'y ishqibozlariga to'xli qo'ydan ajoyiblardan, go'zallardan terib qo'yibdilar akalar. Mana hammasi urg'ochi ekan akalar, o'ta zo'r. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'ring, yana chiqadi. Xudo xohlasa eng zo'rlaridan hali oldinda. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Xudo xohlasa narxini bomba qilib chiqaraveramiz hammasini. Qo'ylar narxi o'zi yoqib turgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Xudo xohlasa yangi ish boshlaganmiz. Narxini ham hamma yo'g'ini kelishtirib beramiz. Aka, buni soni nechta? Buni soni 8 ta. Buni qo'ydi, qarang dummasini. Soni 8 dona. Toza haligi lider bor qo'y qo'yishgan ekan egasi ham buni. Bir cho'ponda qo'ygan hammasi. Hammasi bir cho'ponni Ha, qo'ydi bir aka. qo'ri. Mana. Akalar, o'zi qo'ylar bilinib turibdi, bir-biridan ajragani yo'q. Mana basharalari ham oqish. Hammasi hamma Hammasi bir tomonlama qo'ri. javob beraveradi. Bitta-bitta o'tkazib chaqqa. Mana akalar, qo'ylar. Mana, sog'lomlikdan darak mana shu akalar. Mana. Narxini ham yengil qilib beramiz, Alloh obunachilarimizni. Narxi ham arzon bo'ladi, xudo Yengil xohlasa. bo'ladi, Xudo xohlasa. Telefon qilishadi. Xudo xohlasa. Narx. Ular buni narxini Mana akalar. Ha. Siz obunachilar shunda telefon qilishsa baru 3,5 milliondan bir jiga berib beramiz bularni. 4 million 4,5 million qo'yadi boshqa uyda. Ular boshqa bo'ladi. Boshqa uy bor, ular boshqa kanalda ko'rsangiz ular 5 million ham qo'yadi. Haqiqiy. Ha, qo'yam, qo'ydi qarang. Mana qo'ydi qarang. O'ta go'zal ekan. Mo'sini ham qarang. Yuzlarini qarang. Ha, jonivor mana. Maza qilib boqasizlar akalar, olaveringlar. Xolis xizmat, xolis tavsiya akalar. Puli ham arzon bo'ldi. 3,5 milliondan 3,5 milliondan hech qayda yo'q akalar bunaqa narx. Dastavkasi bilan qilib beraman ular. Bo'ldi aka, aloqa chiqsa bulardan so'ramayman ham aka, xudo xolos. Narxini haqiqiy zo'r qo'ydingiz. Yaxshilab ko'rsataylik. Yaxshilab ko'rib olsa yaxshida. Bo'ylari necha buni aka? O'ylar Nurullah 70 plus minus. Bo'ldi, 70 plusga olishaveradi hammasi. Yosh oyligi 8-9 oylik ekan. ha? 8-9 oy yosh bular. 7-8-9 oylikda atrofida xom taxminga bular akalar. Ha. Bunisi ham o'ta go'zal ekan. Qiziqqanlar aloqa qo'yinglar akalar. Xudo xolasa hammasi zo'r ekan. Bir joyga olib qo'yishlang. Tavsiya. Bir joyga bo'lsa yana xayri bor ekan. Aloqa qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga barra qo'zini o'ta ham ideallardan, akalar, zo'rlardan chiqargan. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ringlar, bundan ham zo'rlari yana chiqadi akalar. Qo'ylar zo'rlardan olib kelibsiz yana aka. Ha, Nurullah bular. Bu yilgi barra sezonga eng yaxshilaridan xudo xolasa boshlabsiz-da. Mana aka qo'ylar. Yugurishini qarang, buni, yugurishini akalar. O'ta ham go'zal ekan hammasi. Nechtasi qo'chqor, nechtasi sovliq akalar? Nurullah 4tasi qo'chqor, 4 2tasi donasi sovliq. sovliq, 2 donasi sovliq ekan akalar. Soni 6 dona. Mana hammasi yuzlari tiniq, quloqlari but-butun ekan, pashta. Bitta yarimtasida bor ekan, mana bunisida. Mana qo'ydiq basharasini qarang, yuzini o'ta ham chiroyli ekan akalar. Mana hammasi go'zal ekan. Mana yaxshilab ko'ringlar. Hammasini kallasiga e'tibor beringlar. Xudo xohlasa kallalari yumaloq bo'ladigan qo'y hammasi. Narx qanchadan aka? Tas narxini aytaylik, bo'ldi. Bular 1000 maqtag'amni mana shu qo'ydi. Ha, 1000 maqtag'amni o'zini o'zi maqtovsin ha. Xudo xohlasa mana siz obunachilar telefon qilishsin. Nurullohni obunachimiz desa bor, 3 milliondan mana shu qo'ylar. 3 milliondan optimiga ketaveradi. Qo'chqor sovliq aralash. Ha, optimiga. Boshqalar mana baribir 4 million qo'yyapti, mana shu qo'ydi, qarang. Bo'ldi aka. Ketdi xudo xohlasa. Telefon qilishsin. 3 milliondan optimiga ketaveradi mana akalar. Donalabkash, donalabka aka. Donalabqa Nurulloh 3 million 200 ming, 3 million 300 ming. Hech qancha farq qilmaydi. Bo'ldi aka. Telefon qilishadi, kelishadi qolgan telefonda. Telefon qilishsin, qolgan ma'lumotni telefonda beramiz. Bo'ldi aka, mana qo'ylar, terilib yurishini qaranglar. Aloqa chiqaringlar. Akalar, qo'zini turishini qaranglar, qo'zilardi. O'ta ham zo'r ekan akalar, haqiqiy tiniqlaridan pulni yengilidan qidirib yurganlarga akalar ikkita qo'chqor, ikkita sovlig'idan tovuq qo'ydik. Aka, ular narxi qanchadan? Puli ham arzon Nurulloh. Tas ayting narxi. Yengil bitsa, ha. To'talahni olsa bor 10 million, 2,5 milliondan. To'talasi 10 millionga ketaveradi. Bitta qo'ydi puli da. Akalar, mana bitta o'rtacha bo'g'oz qo'ydi puliga 4 dona. Ikkita qo'chqor, ikkita sovliq. Sog'liq Bir qo'rada xolos. Bir qo'rak. Sog'ligi 7 ishtisiga garantiyalari bormi aka? 2 haftaga garantiya ham Ha, 700siga. 72 haftaga garantiya. Akalar, 700siga 2 haftaga garantiya ekan akalar. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Nafsi ham o'ta yomon ekan. Bunaqa qo'y kam chiqadi akalar. Tez qarang, ashasini qorinini qarang, yeyishini qarang. Tez aloqaga chiqib shuni barakani o'zinglar akalar, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. O'zim tavsiyam mana akalar. 2,5 milliondan bozordan qo'y tovish iloji bo'lmayapti hozirgi kunda. Mana. Haqiqiy so'ragan mana akalar. Yakkalasi 3 milliondan desa o'zingiz 26, 27 so'raysizda mana shu qo'ylarni ochig'i bilan turishini qarang. Sog'lomligini hammasi zo'r. Bo'ldi akalar, aloqaga chiqib ko'ringlar. 2,5 milliondan 10 millionga to'rttasi ketaveradi. Xudo xohlasa. Ikkita sovg'a. Ikkita qo'chqor, ikkita sovliq ekan mana akalar. Yaxshilab ko'rib olinglar. Zo'r akalar, xudo xohlasa. Aloqaga chiqib ko'ringlar. Akalar, qo'chqorni o'ta noyobidan so'raganlarga linas bor hisobidan da xudo xohlasa. Linasini bilmaymiz, lekin zoti udor ekanga qo'ydi. Dahshatdan bitta qo'chqor, bitta sovliq akalar. Qo'ydi zo'ridan mana akalar, xudo xohlasa. Yuzlar oppoqdan so'raganlarga. Bitta qo'chqor, bitta sovliq, bolasini ko'paytirib yuraman deganlarga akalar. O'ta zo'ridan ekan, xudo xohlasa. Mana. Qo'ydi qaranglar. Noyoblardan kelib qo'yibsiz. Ular boshqalar mana shu qo'chqorni bor-u. Ha. 8 million, 8,5 million qo'yapti-da. Ha, Men bu safar narx sindiramiz. Bo'ldi aka. Narx sindirasa bir yurishlarini, oyoq qo'lini ko'rsataylik birinchi qo'chqorni. Mana akalar, Ikkita kiyik. Jonivorlar. O'ta ham zo'r ekan mana. Bitta qo'chqor, bitta sovliq, Nurullo. Bitta qo'chqor, bitta sovliq. Mana. Ikkalasini bemalol qo'shib qo'yishaveradi-ya. Ha, bitta turaveradi ikkalasi. Ikkalasi qo'y sovliqda ham yuzlari ham oppoq ekan akalar. Qulog'i butun ekan ikkalasini ham. Quloqlari uzun-uzun. Shalpan quloqlaridan xudo xolos mana akalar. Turishini qaranglar. Ikkalasi narxi qancha aka buni? Ikkalasini olishsa Nurullo 11 millionga dastlabkasi ichida qilib beramiz. 11 million dastlabkasi ichida ketaveradi-ya. Tortishadigan joyi yo'q. Yo'q, oxir narxi Nurullo. Bo'ldi. Oxirgi narx 11 million ekan akalar. Yakkalabgachi. Yakkalabga qo'chqori Nurullo 6,5 million. Aha. Sog'lig'i 4,5 million. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. Telefon qilish aloqa chiqishadi. Qolgan ma'lumotlar beraverasiz-da. Ammo qo'chqor udar ekan akalar. Zotga shuni olib qo'yinglar akalar, yutkazmaysizlar. Yuzini qarang. Sog'lig'i ham ajoyib. Narxi ham arzon chiqdi ancha. Ay jonivor. Voy jonivorlar. Ko'rdingizmi? Akalar, sog'liq noyobidan qop-qora, tim qorasidan boqaman deganlarga toza simjunidan akalar. Xudo xohlasa sizlar uchun tovuq qo'ydi yana. Mana akalar, qo'ydi qaranglar. Yaltiroq qo'y ichki o'zlariga tashlab qo'ysa akalar sekin. Nurullo buni juni o'smaydi ya. Jun o'smaydi ham aka. Yo'q. Toza Qarang, qo'y ekan, toza haqiqiy narsa aka mana. Hamma yo'g'i kelgan ekan Quloqlari akalar. ham but-butun. Qulog'i ham butun, dumbalari tikka. Haqiqiy boqaman degan odamni qo'yi ekan. Maza qilib boqasizlar akalar, xudo xohlasa. Mana. Yaxshilab e'tibor beringlar qo'yga, turishlariga. Mana akalar. Qo'yda ushalaydi qarang. Bitta ushlab ko'rsatingchi akalar mana. Obtoqqa tushsa qanaqa yaltirayapti. Mana qarang. Mana jonivor. Mana dumbalari ham tikka ekan. Mana akalar. O jonivor, yungini qarang. Maza qilishadi obunachilar. Yuzlari ham o'ta chiroyli ekan. Mana. Qo'yavering bo'ldi. Bo'yi necha chiqadi aka? Bo'yi Nurullo 75 plus. 75 plusgacha beraverasiz-da. Ha, beraveramiz. Bo'ldi aka. Telefon qilishadi, o'lchab beraverasiz-da. Endi siz ham xom taxminga aytyapsiz. Telefonda beraveramiz Nurullo. Yosh oyligi qanaqa buni aka? Bu yosh oyligi 8 oylik Nurullo. 8 oylik atrofida xudo xohlasa. Narxini bitta bomba qiling aka. Eng toza qo'ydi ham narxini. Jaydari qo'y narxiga bering. Boshqalar 5 5,5 million qo'yapti. Ha. 5 5,5 million yo'q narx. Aha. Bu narx Nurullo 4,5 million. Bor. Siz obunachilaringizga. 4,5 millionga ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Dastlabkasi ichida Nurullo. Bo'ldi aka. Telefon qilishadi, aloqaga chiqishadi, xudo xohlasa kelishtirib. 24 soat ishlaydi nomerimiz ham. Bo'ldi aka, ketdi. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga bu yoqqa o'tkazinchi, tez bor. Keyingi partiyamizga bunaqa go'zaladan kelgan Tiyanshanni sog'lig'ini rosa sotdik obunachilar, rosa sotdik. Endi Qo'chqordan so'ragan obunachilarimiz bor edi, mana ko'ringlar. Qo'y o'ta go'zal, asha o'tib ketadi ashidan. Xo'p. Gap yo'q. Qo'y 100 talik ekan. Ushanglar. Ushlang. Endi ushlab ko'rsataylik mana endi bo'yvasini. Xo'p, bu Qo'chqor ekan obunachilar. Ushlachi Nurullo o'zing. Qo'chqor ekan obunachilar bu, hali urg'ochini rosa sotdik, qo'chqordan yo'qmi deganlar bor edi. Turmas ekan. Metrda o'lchaylar bo'yini tasillatib, keyin qo'yaveramiz, bo'ldi. Boshqa partiyamiz ko'p. Bu ham kichkina emas. Bo'yi 80 ekan. 82 chiqyapti, 80 ga beraveramiz obunachilar. Yoshini ko'raylik. Unga ham tozasin jum. Tishini hali yesin mana. Qo'zi hali. Bo'lsa 8-9 oylik qo'zi mana sirg'alari ham bor. Hamma yo'g'i joyida. Joyga. Mana. Bo'ldi, qo'yaveravering. Ana shu yerda, bu joyda turaveringiz. Xo'p. Xo'p, buni narxi obunachilar 7 million unaqa emas, 6 million 500 ming so'mga доставка ichida qilib, mana shunday o'ta go'zal qo'y olib borib beraveramiz obunachilar. Доставка si ichida 6 million 500 ming so'm. Xudo xohlasa qo'y arziydi puliga. Arzimasa bunaqa narx qo'ymaymiz, biz ham bu qo'yni olmaymiz to'g'risida. O'zi hamma qo'yni hali holatiga qarab olyapti, bizga ham arzon bermayapti. Shu o'ng qarang. Shu uradi o'zini. Bo'ldi, bo'lmasam obunachilar biz keyingi partiyaga o'tamiz. Buni o'sha olgan odamga 6 million 500 ming so'mga доставка ichida qilib beraveramiz. Telefon qilsalaring vodiyga o'tib ham beramiz ozgina. Obunachilar ko'rib qo'ydi ko'ringlar. Bunaqa qo'y kam keladi-da. O'shaning uchun har bir joyga borsak 10 ta, 5 ta bo'lib turaversak ekan, bu qo'ylar 5 million 5,5 sotaversak. Bunaqa qo'ylar 100 tadan 2 tada yo bitta keladi obunachilar Qirg'izistondan. To'g'risida. Xo'p, bo'lmasam keyingi partiyaga o'tamiz obunachilar. Obunachilar mana ko'ringlar. Voy. Yoshini ko'rsataylik. Ana yosh. Yosh 4 tish ekan. Endi ko'ringlar qo'ydi bahaybatligini obunachilar. O ko'ringlar. O'ta udor ekan.